بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد قال الله تعالى: والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه اسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين تين سورة سدى الله طلعت أنجر وزيتون قسم تور سينا قسم وأمان شهر من أبو شهر ya'ni makkaga qasam batahqid biz insonni in eng go'zal xilqatda yaratdik so'ngra uni asfala sofilinga qaytardik illo e bundan iymon keltirgan va solih amal qilganlar istisno bo'ldi ularga bitmas tugallanmas beminnat ajrlar va'da qilindi endi seni ey inson hisobni yolg'onga chiqarishingga bu gaplardan keyin nima undayapti yoki ya yo rasululloh kim sizni endi bu gaplardan keyin hisobda yolg'onchiga chiqaryapti qiyomat haqida ya'ni olloh hokimlarning eng yaxshi hokimi emasmi ya'ni agar shundan keyin ham birov sizni yolg'onchiga chiqarsa ollohga qo'ying olloh ular bilan sizni o'rtangizda o'zi hukm qiladi olloh hokimlarni eng yaxshi hokimidir yoki ki, ikkinchi tafsirga ko'ra olloh senga hukm qilishligini kut unda ey inson agar shuncha gapdan keyin ham hisob kitobni yolg'onga chiqarsang bugun tafsir darsi silsilasidan at tur surasining tafsirini birinchi qismini o'rganamiz nima uchun bu surani biz attin surasi bilan boshladik ya'ni tur surasi bilan tin surasini nima bog'liqligi bor tin surasi tur surasini juda ham bir ixchamlashtirilingan ko'rinishi kichkinagina sura shu uzun surani kichkinartirilgan ko'rinishi yoki aksini aytsangiz ham zarari yo'q ya'ni, yani turt surasi tin surasini uzunroq sharhlangan ko'rinishi ya'ni mavzular bir xil bu ma'noni biz ko'p darslarda takrorlab o'tyapmiz qur'onni suralari qancha kichraygan sari uzun suralar mazmunlarini o'zida mujassam qilib boradi bu narsa ollohni shar'iy kitobida qo'llanilgan narsa aslida borliq qonuni masalan aytdik osmonda galaktikalarni aylanishligini qarasangiz mikroskopik narsalar molekulalar yoki hattoki mikroskopda ham ko'rib bo'lmaydigan atomlarni aylanishligi bilan bir xil o'rtada yadro bor atrofida elektronlar bor galaktikalarga qarasangiz ham xuddi shu mikroskopik narsalar uni kichik ko'rinishi koinotdagi teleskopik narsalar bo'lsa uni katta masshtabi ko'rinishi borliqda Alloh qo'llagan bu uslubini qonunini shariatida ham qo'llagan uzun suralar tushadi ularni de yuqoridan turib mazmuniga nazar solsangiz kichkina suralarni mazmunini aynan o'zi faqat kengroq uslubda shaxlangan bo'ladi masalan bu ikki surani olib qarang tin surasi bilan Tur surasini ikkalasi ham makkada nozil bo'lgan ikkalasida ham qasamlar bilan boshlanadi ikkalasida ham Turga qasam bor mana va va zaytun deydi olloh anjir zaytunga qasam turi sinoga qasam tog' bu torisino tog'i xuddi shuningdek tur surasida ham qarang o'zi nomidan tur va unda ham turga qasam bilan boshlanadi va tur tur tog'iga qasam deb boshlanadi endi tin surasini mavzularini qarasangiz beshga bo'linadi birinchisi mana shu qasam qasamlar bilan boshlanib anjirga qasam zaytunga qasam turi sinoga balatul <laughs> aminga qasam deb alloh taolo o'zini dinini haqligini ta'kidlasa ikkinchi mavzusida kofir insonni asfala sofilinga jo'natganligini xabar qiladi asfala sofilin ya'ni eng tuban joy jahannam ikkinchi mavzusi shu tin surasini uchinchi mavzusi iymon keltirganlarni bundan istisno qilib chiqaradiki ularga bitmas tugallanmas ajr bor deydi to'rtinchi mavzusi insondan shubhalarni aritadi ey odam nima seni bu dinni yolg'onga chiqarishga undayapti shuncha gapdan keyin ayt shubhalaringni arit olloh javob beradi shubhalaringga rasuli javob beradi shubhalaringga ayt deydi to'rtinchi mavzu shubhalarni artish beshinchi mavzu tin surasida ollohni hokimligiga solib qo'yish keyin agar gapkor qilmasa olloh o'zi hukm qilsin o'zi ajrim qilsin olloh deb بيش موضوع بلانتين سراسية كلّاً يعني إند تور سراس نقول والتور وكتاب مستور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع يوم تمر السماء مورا وتسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين مانا. تور سراسي قسم لا ربنا موشل تور طاقة قسم yozilingan kitobga qasam u kitob tarqatilingan sahifalarda obod uyga qasam ko'tarilgan shiftga qasam yondirilgan qizdirilgan dengizga qasam albatta robbingizni azobi voqiy bo'luvchidir uni daf qilib qoluvchi yo'qdir u azob osmonlar chayqalib chayqalib qoladigan kunda tog'lar esa suzib suzib yuradigan kunda ana o'sha kunda bu narsalarni yolg'onga chiqarganlarning holiga voy bo'lsin deydi xuddiki tinga o'xshab tin surasiga o'xshab tur surasining avvalidagi birinchi oyatdan o'ninchi oyatga qadar qasamlar bilan va allohni dini oxirat haqligi ta'kidlanadi demak birinchi mavzu o'xshaydi mana qarang ikkita i̇şte surada ham ikkinchi mavzu o'n birinchi oyatdan boshlanadi mana kofirlarni holiga voy bo'lsin u kunda deb o'n birinchi oyatdan o'n oltinchi oyatga qadar hozir o'qiymiz ko'rasiz qiyomatdagi asfala sofilinga ketadigan kofirlarni ahvoli haqida gapiriladi xuddiki tin surasida gapirilgandek faqat qisqagina qilib gapirilgandi tin surasida bu ikkinchi mavzu o'xshashligi uchinchi mavzu to'rt surasida o'n yettinchi oyatdan qarasangiz innal muttaqina fi jannatin wa uyun fi jannatin va naim deb boshlanadi uchinchi mavzu o'n yettinchi oyatdan albatta taqvodorlar jannatlar va ne'matlar ichida deb boshlanadida o'n yettinchi oyatdan yigirma yettinchi oyatga qadar yigirma sakkizinchi oyat ham yigirma sakkizinchi oyatga qadar olloh taolo taqvodorlarni jannatdagi ahvoli haqida gapiradi yigirma sakkizinchi oyat tur surasidabarrurm oyati uchinchi qism ham mana tur surasida tin surasiga o'xshaydi yigirma to'qqizinchi oyatdan qirq yettinchi oyatga qadar kofirlarni shubhalariga javob beriladi ya'ni tur surasida biz aytdik tin surasida ham xuddi shunaqa deyildi ey odam ayt nima seni bu dinni hisob kitobni qayta tirilishni yolg'onga chiqarishga majburlayapti ayt shubhangga javob beraman deyilgandi tur surasida mana shu shubhalarga <laughs> javob beriladi <laughs> buni o'tamiz qirq yettinchi oyatga qadar to'rtinchi mavzu ana shunaqa davom etadi keyin surani oxirida qirq sakkiz qirq to'qqizinchi oyatlarga qarasangiz qirq to'qqiz oyat o'zi tur surasi deb yakunlanadi siz robbingizni hukmiga sabr qiling bizni ko'z o'ngimizdasiz subhanalloh o'xshashlikni qarang tur surasini oxiri ham ollohni hukmiga qo'yib bering deb yakunlanyapti tin surasini oxiriga qarang aliysallohu bahkamil hamin deb yakunlangan olloh hokimlarni eng yaxshi hokimi emasmi shuncha shubhalariga bularni javob berilgandan keyin ham agar gapkor qilmasa qo'yib bering hokimga tin surasida shunday deyildimi tur surasini ham mana qarang oxirgi oyatlarida vaspirli robbi qo'yib bering sabr qiling robbingizni hukmiga siz bizni ko'z o'ngimizdasiz deydi olloh bu ochiq yaqqol dalil mana tin surasi kichkinagina ko'rinishda beshta oyat beshta mavzudan tashkil topgan bo'lsa beshta mavzu oyat emas tur surasi qirq to'qqizta oyatdan tashkil topgan bo'lsa ham ayni shu beshta mavzuga sharh beradi faqat kengroq uslubda sharh beradi maqsad nima biz bu narsalarni taqqoslashlikdan maqsad borliqni qonunini joriy qilib qo'ygan olloh shariat qonunini tushirib qo'ygan olloh <laughs> mana shuni tushuntirish borliqda katta mashtabdagi maxluqotlarga qarasangiz kichkina mashtabdagi maxluqotlarga qarasangiz bir xil nizomda bo'lganidek qur'onda ham qarasangiz katta yirik suralar va kichkina kichkina suralar mavzulari deyarli bir xil bo'lib chiqadi faqat kengroq kengroq uslubda sharh belinadi yana bunda bir narsa ta'lim tizimida buni biz foyda olamiz masalan avval darslarda ham aytdik maktabda qarasangiz bir fan besh olti yil qayta qayta o'qitilinadi oltinchi sinfda ham ona tili yettinchi sinfda ham ona tili yoki fizika masalan nima uchun bir fan har yil takror takror o'rgatilinadi chunki boshlang'ich ta'lim tizimidan yuqori saviyali ta'lim tizimiga ko'chib borilaveradi suralar ham xuddi shunday kichkina kichkina suralarda bitta mavzuga urg'u berilib keyin katta suralarda yana o'shani chuqurroq o'rgatilinadi buni demak ta'lim tizimida de ham foydasi bor avval ko'p suralarda ham tafsirda aytdik bu tur surasida ham yana eslatib o'tamiz qur'on suralarni boshida shunaqangi uslub bilan boshlaydiki qur'onni boshidagi oyatlar suralar boshidagi oyatlar surani ichiga sizni olib kirib ketadi qiziqtirib bu narsada olloh ikkita narsani qo'llaydi birinchisi jumboq bilan boshlaydi jumboq odamni uni tagidagi sirni bilishga harakat qildirtiradi surani avval olloh jumboq bilan boshlaydi jumboq insonni keyin surani ichiga olib kiradi nima demoqchi ya'ni ikkinchisi qisqa qisqa so'zlardan tashkil topgan oyatlar bilan boshlanadi mana hozir jumboqni qarang turga qasam nima edi u tu'r yozilingan kitobga qasam nima edi u yozilingan kitob u tarqatilgan sahifalarda qani u sahifalar va obod uyga qasam qayerda u obod uy nima uy o'zi u kimni uyi u va ko'tarilgan shiftga qasam qanaqa shift u odamlarni uyidagi shiftmi yoki boshqa shiftmi qanaqa shift ko'tarib qo'yiligan shiftga qasam va qizdirilgan dengizga qasam dengiz qanday qizdiriladi dengiz sovuq bo'ladik yondirilgan dengizga qasam deyapti qayerda u dengiz yongan dengiz ana shunaqangi jumboq jumboq narsalarga qasam ichib keyin albatta robbingizning azobi voqe bo'luvchidir deydi ya'ni mavzuga sekin odamni tortadi xuddi shuningdek qisqa qisqa iboralar bilan mana birinchi oyatni qarang vat tur turga qasam bitta so'zdan tashkil topgan oyat keyin oyatlar keyinga o'tgan sari oyatlarda so'zlar ko'payib boradi birinchi oyat mana bitta so'zdan tashkil topgan va tur turga qasam ikkinchi oyatga qarasangiz ikkita so'zdan tashkil topadi mastur yozilingan kitobga qarsam davom etaveradi davom etaveradi to'qqizinchi oyatga qarang yoki mana sakkizinchi oyatga yettinchi oyatga qarasangiz uchta so'zga aylanadi albatta robbingizning azobi voqebo'luvh to'qqizinchi oyatga qarasangiz to'rtta so'zga aylanadi yavma tamuru assamau mavro davom etaveradi oyatlar beshta so'zga aylanadi yana davom etaveradi oltita so'zga hattoki yigirma birinchi oyatga kelib qarasangiz undan ziyod so'zdan tashkil topgan oyatga aylanib ketadi kirish qismida qisqa qisqa oyat bilan boshlanib surani markaziga borgan sari oyatlar uzayib boradi chunki kirish qismidagi bu torlik insonni kenglikka qarab olib kirishga harakat qiladi suralar shuning uchun ham aytyapmiz odamni o'zini domiga tortadi avval boshlanish uslubi bulardi jumboq bilan qisqa qisqa so'zlar bilan boshlanadi xuddiki bu narsani aytyapmiz inson psixologiyasida o'rni borligi uchun bugungi kunda sinemada qo'llaniladi mana shu narsa yana takror aytaman biz qur'onni kinoga o'xshitmaymiz lekin inson psixologiyasida shu uslub ta'siri bor shuning uchun ham bugungi kunda kino filmlarda buni qo'llashadi kino filmni bir reklama qilmoqchi bo'lsa undan avval chiqargan treylerini qarasangiz soniya soniyalik kadrlardan qisqa qisqa olib o'shanga bir treyler tayyorlashadi unda bir narsani tushunib bo'lmaydi o'zi undan tayyorlagan treyleridan jumboq faqat eng qiziqarli qiziqarli kadrlarni soniyalik soniyalik kadrlarni qo'yadi bu insonni chunki o'sha uzun filmni tomosha qilishlikka qiziqtiradi bu aytyapmizki inson psixologiyasida shu narsa bor ekan robbil alimin odamni yani yaratgan zot olloh buni biladi o'zi shuning uchun ham qur'onni uslubini boshlanishida ana shunaqa uslublar bilan boshlaydi jumboq qisqa qisqa lavhalar keyin uzun tafsilotga qarab olib kiradi odamni endi surani tafsilotiga ki kirishaylik vat dedi olloh turga qasam tur nima u tur aslida tur deganda lug'atda muayyan tog' nazarda tutilmaydi har qanday nabotot o'stiradigan tog'ni tur deyiladi agar tog'da o'simlik o'smasa qaqshab yotgan tog'larni jabal deyiladi arab tilida agar tog'da o'simlik o'ssa uni tur deyilinadi ho'p lekin bu oyatda qaysi tur nazarda tutilngan hamma shunaqangi o'simlik o'sadigan tog'larmi bir qancha tog'lar bor yer yuzida allohu alam yani. ye, ye, ye. ye, ye, ye. bu yerda xossatan sino nazarda tutilgan misrdagi misr diyorini arabiston yarim orolini va shom yerlarini bog'lab turgan kindik sinay yarim orolida qarasangiz tur tog'i bor sino deyiladi shuning uchun ham buni torisino mana attin surasida ham aytdik sinin dedi vaturilloh bu muborak tog' uchta muborak o'lkani bog'lab turadi misr saudiya shom yerlari uchta joyni bog'lab turgan markaz kindik bu mana shu tog'ga qasam ichgan bo'lsa kerak deb o'ylaymiz sabab qur'onda tur kalimasi o'nta joyda kelgan o'nta joyni hammasiga qarasangiz ana o'sha to'ri sino nazarda tutingan ya'ni to'qqiztasiga qarasangiz biz ularni masalan tinni o'tdik tin surasida mana man birini o'tdik to''ri sino deb ochiq va aytilgndi hattoki vattini va wa zaytun deb mana anjirga qasam zaytunga qasam deb ochiq o'sha turi sino nazarda tutilayotganligiga ham ishora qilindi chunki zaytunni asli manbasi turisino tog'ida shom yerlarida ya'ni bu narsani biz tin surasini tafsirida ham aytdik shu tin surasini tafsirini ham eshitishlik tavsiya qilamiz takror bo'lsa ham mana bu tur surasiga chunki bog'liq bu tafsir xullas birini o'tdik mana tu'ru sino nazarda tutilingan ekan ikkinchisi mana tur surasida kelyapti bunda ham hozir o'tamiz shu turu sino nazarda tutilngan bo'lsa kerak hali qolgan yana sakkizta qur'onda tur kalimasi kelgan uni o'tamiz hammasida tu'ri sino tog'i nazarda tutilgan har qanday oddiy tog' emas olloh mana shu muborak muborak tog'ga qasam ichyapti tur tog'iga qasam nega endi aynan tur tog'iga qasam nima sharofati bor bu tog'ni birinchidan bu tog'ga olloh o'z qo'li bilan yozgan kitob tavrot tushgan muso alayhissalomga ikkinchidan olloh taolo tur tog'ini yonida muso alayhissalom madiyan shahridan misrga ketayotganlarida ana shu joyga yetganlarida tur tog'ini vodiysiga olloh muso alayhissalomga to'g'ridan to'g'ri tağır gapirgan ollohu qur'onda aytadi to'r tog'ining o'ng tomonidan biz musoga nido qildik deydi demak ko'ryapsizmi olloh o'z qo'li bilan yozgan kitob tavrot boshqa biror kitobda olloh o'z qo'li bilan yozmagan vahiy qilib tushirgan ammo tavrot shunaqangi kitobki olloh uni shundoq kitob holida o'z qo'li bilan yozib tushirgan mana shu muborak kitob mana shu toqqa tushgan tog'iga ikkinchidan aytyapmiz ollohni kalomi to'g'ridan to'g'ri biror joyga eshitilmagan illo magar ana shu tur vodiysi eshitgan ollohni kalomini olloh muso alayhissalomga to'g'ridan to'g'ri gapirdi inni an alloh men ollohman deb olloh muso alayhissalomga o'z ovozi bilan gapirdi eshitiladigan ovozi bilan bu ham katta bir xususiyat tur vodiysini katta barakotligidan uchinchidan alloh taolo o'zini nurini osmonlar va yerni yoritgan nurini mana nur surasida zaytun yorug'ligiga o'xshatadi zaytun yog'ini yorug'ligiga endi shu zaytunni asli kelib chiqish vatani tur tog'i buni tin surasini tafsiida ham aytgandik demak olloh o'zini nurini o'xshatgan zaytun bu ollohni nuri tushgan mana shu tog'dan o'sib chiqqan ya'ni tur tog'dan mana bu ham katta bitta bu tog'ni sharafiga dalil to'rtinchidan qiyomatdan avval yer yuzidagi eng yaxshi odamlar iso alayhissalom boshchiligidagi mahdiy boshchiligidagi eng sara musulmonlar mana shu tog'dan panoh topadi yajuj majuj chiqqan paytida shu toqqa berkinishadi to'r tog'iga to'r tog'i yer yuzini o'sha paytdagi musulmonlarni eng markazi bo'ladi boshqa joyda musulmonlarga kun qolmaydi va o'sha tur tog'ida ular ibodat qilib duo qilib yotgan joylarida olloh buyaj majusni halok qiladi va bundan boshqa qur'onda hali tafsirda o'tamiz bani isroilni tarixida qancha o'rni bor bu tog'ni olloh taolo bu tog'ni shundoq tagidan qo'parib bani isroilni ustiga ko'targan buni tafsirda o'tamiz hali shundoq bani isroilni ustiga tog'ni ko'tarib ularga aytilgan. Allohning amriga itoat qilasizlarmi yo'qmi yoki ustlaringdan ana shu turni tashlab yuboraylikmi deilgan. bani isroil keyin qo'rqqandan zo'rg'a itoat qilgan Allohning amriga itoat qilinishligiga kaltak bu bergan bu tur bani isroilga bani isroilni ko'p tarixi bor bu yerda va boshqa bir qancha tarixlar bor shuning uchun aytyapmiz qur'onda 10 ta o'rinida kelgan bu tur tog'i boshqa biror tog'ni bunchalik ko'p zikr qilinmagan yani ana shu uchun olloh ollohni bir o'zining odati buyuk narsalarga qasam ichadi mana bu yerda hozir qiyomatni tasdiqlash uchun alloh Allah taolo tur tog'iga ana yani shu buyuk tog'iga qasam ichyapti va tur tur tog'iga qasam va kitabin masturikkichi oyat yozilingan kitobga qasam mastur yozilingan chizilgan degani nun surasining tafsirida o'tdik nun val va ma yasturun deganda yozish degani satr ya'ni o'zimizni o'zbek tilida ham masalan daftardagi chiziqlarga qarasangiz satrlar deyiladi satr ya'ni chiziqlar degani yozish mana shundan satr deb olingan olloh yozilgan kitobga qasam ichyapti qaysi kitob bu ba'zi ulamolar buni lavhul mahfuz degan lekin alloh alam lavhul mahfuz degan gap bu yerga to'g'ri bo'lmasa kerak garchi qur'onni umumiyligiga bu mos kelsa ham lekin keyingi oyatga mos kelmay qoladi chunki keyingi uchinchi oyatda olloh taolo u yozilingan kitob tarqatilingan sahifalarda deyapti lavhil mahfuz odamlarga tarqatilinmaganku shuning uchun ham lavhil mahfuz to'g'ri kelmay qoladi bunga ba'zi ulamolar buni qur'on degan yozilingan kitob bu ham garchi yozilingan kitob deganiga umumiyga tushsa ham hozirgi zamonda xususan lekin xosatan qur'on tushayotgan zamonda qur'on yozilingan kitob emas edi qur'on shunchaki odamlarni zehnida yurardi ba'zi oyatlargina yozib qo'yilgan kitob shaklida emas edi shuning uchun ham bu ham qur'on deganligi ham bu yerga tushmasa kerak bu yerga ollohu alam tavrot tushadi sabab chunki ana shu tur tog'iga yozilingan kitob tushgan u nima tavrot rostdan ham u kitob yozilingan holda tushgan to'rtog'iga va u kitob keyin varaqlarda tarqatilingan ya'ni hamma o'zi roq degani sahifa degan ma'nosi ham bor varaqlar roqni jild ya'ni terilar degan ma'nosi ham bor yupqa teri chunki avvalgi zamonda teriga yozishgan ya'ni kitoblarni roq degani ana shu yupqa teri yoki yupqa qog'oz degani manshur degani tarqatilgan degani ya'ni yozib tarqatilingan yani tavrot aslida taxtalarda Allohning huzuridan shunaqa yozilingan holda tushgan keyin bu tarqatilingan roqlarda ya'ni terilarda qog'ozlarda manshur qilib tarqatilingan ko'ryapsizmi agar ana shu kitobni tavrot deb hozir tafsir qilinsa Alloh qasam uchayotgan mana 3 ta oyat birlashib ketadi ma'nosi. to'rt tog'iga qasam u tog'ga chunki muborak yozilingan kitob tavrot tushgan u tavrot keyin terilarda yoki sahifalarda tarqatilingan mana shunday desak uchta işte oyat bir biriga muvofiqlashib ketadi manshur degani bu o'zbek tilida ham buni tushunsak bo'ladi masalan har qanday kitobni olib ustidagi muqovasiga qarasangiz yoki birinchi sahifasiga qarasangiz falon matbaada nashr qilingan degan yozuv turadi yoki nashriyot deydi biz ko'p aytyapmiz o'zbek tilini arab tiliga ki yaqinlashtirishimiz kerak bu aslida unaqangi qiyin narsa ham emas faqat ozroq odamdan tadabbur talab qiladi hamma narsani yangi lug'at deb o'ylamang arab tilida eshitsangiz diqqat bilan qarang o'zimizni o'zbek tilida ham shu narsani borligini topasiz masalan mastur degan kalimani aytdik mana yuqorida satr degan narsa o'zimizni o'zbek tilida bormi yozuvlarni masalan satrlar deyilinadi demak bu bor narsa kitob degani ham o'zimiz tilda kitob va manshur degani qarang mana qog'ozlarda yoki terilarda nashr qilingan degani manshur nashr qilingan har qanday kitobni olib qarasangiz qoida aytganimdek falon joyda de, nashriyoti degan yozib turadi ya'ni yozib chop qilgan tarqatgan firmani yoki o'sha işte tashkilotning nomi turadi unda nashriyot deydi shuni arab tilidan olingan bu biz mana shu uslubda qur'onni bizni xalqqa yaqinlashtirishimiz kerak hamma narsani birinchi eshitganda arabcha ekan u deb o'tirmasmin u hop arabcha lekin o'zimizni tilda ham buni tushunsa bo'ladi mana roq degan kalimagina hozir bu yerda bizga notanish bo'lishligi mumkin nima degani ekan u roq degani raqiqdan olingan aslida ya'ni yupqa degani yupqa qog'ozlar yoki terilarda manshur chop qilingan kitobga qasam ichyapti olloh ya'ni nashr qilingan kitobga xullas olloh taolo demak bu yerda hozir o'zining kalomi tushgan tog'ga va o'zining kalomi bo'lgan tavrotga qasam ichyapti endi nima uchun aynan tavrotga o qasam ichyapti buni hozir gapiramiz keyingi qasamlarni o'rganib olib keyin bu narsani bog'laymiz ya'ni to'rtinchi oyatda alloh taolo val baytul ma'mur deydi baytul ma'murga qasam baytul ma'mur ma'mur degani imoratdan olingan imorat imorat qurdik deydi nima degani mana shu imorat qurish imorat degani <imarat> bir narsani obod qilish degani demak baytul ma'mur degani obod uy degani lekin uylarni obodligi uni g'ishtlari obod bo'lishligi bilan bo'lmaydi masjidlarni obodligi ham alloh taolo qur'onda aytganidek ollohni masjidlarini imoratini ya'ni obodonchiligini kim qiladi deganda uni shunchaki g'ishtlarini tebib qo'ygan odam nimagan uni obodonchiligini ollohga oxiratga iymon keltirgan ibodat qilgan odam qiladi degan obodonchilik qurib qo'yish bilan bo'lmaydi obodonchilik ibodat bilan bo'ladi demak baytul ma'mur degani ibodat bilan obod bo'lgan uyga qasam ibodat kanda bo'lmaydi u yerdan qaysi uy u sahih hadisda kelgan rasululloh sollallohu alayhi vasallam merojga chiqqan paytlarida birin ketin samolardan o'tdilar yettita osmondan shunda yettinchi osmonga borganliklarida aytadilar bizni yettinchi osmonga olib chiqildi eshik ochilishligini jabroil so'radi deydilar jabroilga aytildiki kim bu deyildi jabroil jabroil dedi siz bilan kim bor deyildi men bilan muhammad dedilar sallallohu alayhi vasallam u kishiga risolat jo'natilindimi deyildi jabroil alayhissalom ha u kishiga risolat jo'natildi eshikni ochinglar de dedilar shunda bizga eshik ochildi ya'ni yettinchi osmon eshigi qarasam yettinchi osmonda ibrohimni ko'rdim deydilar alayhitvaom u kishi baytul ma'murga orqalarini suyab o'tirgan ekanlar baytul ma'mur shunaqangi uy ekanki u uyga har kuni yetmish ming farishta ekan ya'ni tavof qilish uchun so'ngra unga qaytib kelmasekanlar hech ham ya'ni osmonda demak yettinchi osmonda baytul ma'mur degan uy bor xuddiki baytulloh kaba yerda bo'lganidek qoratosh osmonda ham baytul ma'mur degan farishtalar tavof qiladigan baytulloh bor obod uy ana shu uyni oldida ibrohim alayhissalomni ko'ryaptilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam ollohni mukofotini qarangki yerda obod uy kabatullohni qurgan zotga ibrohim alayhissalomga mukofot o'laroq qiyomatgacha olloh u kishini yettinchi osmondagi obod uyga farishtalarni kabatullosiga olloh olib borib u kishini suyab qo'yibdi mana ibrohim alayhissalomni mana bu insonga mukofot qilgan qilmishiga yarasha kelishligidan yerda kabani qurganga osmondagi kabani oldida olib borib qo'yilibdi u kishini mana endi u osmondagi baytullohni baytul ma'murni ya'ni qanaqangi katta joyligini uni qanaqangi obod va izdihomligini rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir misol bilan tushuntirib aytyaptilarki har kuni yetmish mingta farishta kiradi u baytullohga osmondagi baytul ma'murga lekin shunaqangi izdihomki u yerdan chiqib ketgandan keyin qaytib unga kirishmaydi deganlar ya'ni navbat yetmaydi qayta endi aslida arab tilida yetmish kalimasi muayyan shu odatnigina bildirmaydi shuni tushunib olaylik biz arab tilida yetmish yoki yetmish ming degan narsalar mubolag'a uchun ishlatilinadi masalan alloh taolo qur'onda munofiqlarga istig'for aytishlikdan qaytarib istig'firlahum avlaastag'firlahum ularga istig'for aytasizmi ularga istig'for aytmaysizmi yetmish marta istig'for aytsangiz ham olloh munofiqlarni kechirmaydi deganda yetmish kalimasini qo'llaydi mana bu dalilki u yetmishni yerda dahli yo'q shunchaki mubolag'a uchun ishlatilyapti yuz marta aytsangiz ham olloh kechirmaydi munofiqn ya'ni shunchaki biz o'zbek tilida masalan ming marta aytdim senga deydiyu u shu mingni qasd qilmaydi shunchaki mubolag'ani qasd qiladi ko'plikni qasd qiladi ya'ni xuddi shunday arab tilida ham yetti yoki yetmish yoki yetmish ming degan ma'noni mubolag'a tarzda ishlatiladi shunga qaytlanib qolmaydi demoqchiman ya'ni xullas maqsadim rasululloh sollallohu alayhi vasallam yetmish ming farishta kiradi har kuni o'sha baytul ma'murga tavof qilgani keyin qaytib kelolmaydilar navbat yetmaydi deganlaridan mubolag'ani qasd qilganlar aynan yetmish ming emas olloh biladi aslida undan ham ko'pdur undan ham ko'pdir aslida chunki osmonga qaralinsa farishtalar son sanoqsiz endi bunaqangi uylardan har bir osmonda bor deyilgan masalan dunyo osmonida ham mana shunaqangi bitta farishtalar tavof qiladigan joyi bor baytul izza deyiladi uni ikkinchi osmonda ham shunga o'xshagan bir uy bor farishtalar tavof qiladigan uchinchi osmon to'rt besh olti yetti har bir osmonda mana shu kabatullohda insonlar tavof qilganiga o'xshab tavof qiladigan bir ollohni uyi bor ana shu yettinchi osmondagisini baytul ma'mur deyilgan hadisda <laughs> uni <Onu> eng ko'p <kub gülüyor> farishtalar tavof qiladigan joy shu endi tushundingizmi mana qarang biz yerda kaba qora qoratoshni atrofida tavof qilar ekanmiz qora toshga sig'inmaymiz ba'zi butga sig'naydiganlar mana shu shubhani keltiryapti hozir musulmonlarga biz butga sig'inishligimizni ayblaysizlar ha o'zlaring ham qora toshni aylanib qora toshga sig'inib yotibsizlarku deydi biz qora toshga sig'inmaymiz bir narsani atrofida aylansa unga sig'ingan bo'lib qolavermaydi olloh buyurgani uchun aylanamiz biz bu qora toshni atrofida aylanish bilan koinotdagi aylanish nizomini yerda ko'rsatib beramiz bugungi kunda ilm fan koinotga nazar solib isbotladiki aylanmayotgan tavof qilmayotgan jism yo'q koinotda har bir sayyora o'zini quyoshi atrofida aylanadi har bir quyosh va yulduzlar galaktikadagi markazdagi qora tuynuk atrofida aylanadi hatto galaktikalar mega galaktikalar ular ham tinch turmaydi hammasi aylanib turadi biz yer yuzida qora tosh atrofida aylanar ekanmiz koinotdagi nizom sohibi olloh yerdagi nizom sohibi ham olloh bo'lishi kerak degan narsani islomni beshta ruknini biri qilib hajda yoki umrada ko'rsatib beramiz bu nima <mukle> qilayotganimizni bilmasdan echkiga o'xshab sakrab yurish emas kaba atrofida katta bir g'oya bor u tavofni tagida koinotdagi nizomni boshqarayotgan olloh mana qaragin galaktikalarni aylantirib qo'ygan olloh uni nizomiga bo'ysunib aylanganda qanaqangi tartib bilan aylanyapti qaragin galaktikalar milliard milliard trillion trillion yulduzlar bir xil nizom bilan aylanyapti hech koinotda janjal bo'lib ketmayapti yulduzlar o'rtasida yulduzlar jangi bo'lib ketmayapti masalan tamom ana shu ollohni nizomini endi kichkinagina bir tarix donidek keladigan yer kurrasida ham qo'llasang ana shunaqangi tartib bo'ladi yer yuzida ham odamzod o'rtasida ana shuncha urush janjal bo'lmaydi degan narsani qora toshni atrofida biz aylantirib ko'rsatib beramiz demak endi tasavvur qilyapsizmi biz hozir kabani atrofida aylanib shuncha million million odam aylanganligini qarab katta ibodat bo'lyapti deb o'zimizga o'zimiz mahliyo bo'lamiz aslida farishtalar baytul ma'murni atrofida aylanayotganligiga taqqoslab qarasak yani bu narsani ya'ni katta mashtabini qarasak bizni bu aylanishlarimiz hech narsa emas ekan u besh million odam kaba atrofida aylansa ham hajlarda mana u hech narsa emas ekan u baytul ma'mur atrofida million million farishtalar aylanishligini oldida mana shunda tushunasiz olloh bizni ibodatimizga muhtoj emas biz unga muhtojmiz biz, biz, biz ibodat qilmasak ham tavof qilmasak ham ollohni tavof qilayotgan maxluqlari tiqilib yotdi kerak emas alloh taologa ya'ni yanada tushunarli qilib aytsak ollohni bizdan boshqa milliard milliard sanoqsiz ibodatini qiladigan tavofini qiladigan maxluqlari bor lekin bizda undan boshqa robbimiz yo'q nima qilsak o'zimizga u allohga kerak emas qilaylik qilmaylik u allohga foydasi yo'q qilmasak ziyoni ham yo'q uni faqat olloh bizdan istagan narsa yer yuzida ko'rsat koinotdagi shu nizomni endi aslida olloh o'zining kitobida nima iroda qilganligini o'zi yaxshi biladi va rasululloh sallallohu alayhi vasallam yaxshi biladilar sunnatdan qur'ondan nima iroda qilinganligini biz qat'iy aytolmasakda bir misol tarzida aytamiz shu oyatni tafsirida bir narsani mana shu kabani atrofida aylanishlik holatini insoniyatni ya'ni qora tosh atrofida aylanishligini qarasangiz xuddiki galaktikalar markazida aylanayotgan trillion trillion yulduzlarga o'xshatasiz bu galaktikani markazini biz baytul ma'mur demoqchi emasmiz lekin shuni sizga bitta misoli deyapman olloh biladi de, ehtimol o'shadir ehtimol boshqadir lekin qarasangiz xuddiki yerdi mana qora qoratoshni atrofida oppoq kiyim kiygan hojilar aylanayotganidek bir xil aylanib yotadi galaktikani qarang galaktikalarni markazidagi yirik katta katta qora tuynuklar atrofida milliard milliard trillion trillion oppoq oppoq yulduzlar aylanadi bu koinot masshtabidagi katta tavof ko'rinishi yerda kichkinagina qora qoratoshni atrofida aylanishlikdagi bog'liqlik shunda shuning uchun ham o'sha qora tosh kabadagi u osmondan tushgan toki osmon nizomi bilan yer nizomini bir biriga bog'lashlikni bizga ko'rsatib qo'ygan biz onglik mavjudot tarzida aqllik mavjudot tarzida gallaktika atrofida aylanish nizomini ya'ni qora tuynuk bilan atrofida aylanish nizomini yulduzlar katta katta yirik jismlar yoki o'sha baytul ma'mur atrofida maloikalar aylanishlik misolini yerda osmondan tushgan qora tosh atrofida aylanib ko'rsatib beramiz bu ham qora bu ham qora qiziq joyi kaba atrofida qora tosh atrofiga qancha yaqinlashsangiz shuncha izdihom orta boshlaydi mana hajga borgan umraga borgan odamlar yaxshi biladi qora toshga borib u o'pishlik bir mushkul narsa uni qancha yaqinlashgan sari shuncha siqilish boshlanadi izdihom odam yuragi siqilib o'lib qolgisi keladi hattoki o'lib qolay deydi endi qarasangiz galaktikada ham qora tuynuk atrofiga qancha ekan shuncha zichlik ortadi yulduzlar zichligi galaktikada markazidagi qora tuynukdan qancha uzoqlashinsa shuncha siyraklik yulduzlardagi siyraklik boshlanadi mana bizni quyoshimiz galaktikani o'rtalarida turadi ya'ni markazida ham emas eng chekkasida ham emas o'rtalarida o'rta qanotlarida turadi agarda biz tasavvur qiling galaktikani markaziga yaqinroq joyda joylashganimizda ehtimol hozir bizda bir yigirmata o'ttiztalab yoki elliktalab quyoshlar osmonimizda chiqib turgan bo'lardi chunki galaktikani markaziga qora tuynukka qancha yaqinlashar ekansiz yulduzlar zichligi shuncha ortadi u yerda yonma yon bir biriga -bir yaqin <laughs> holatga kela ki boshlaydi bu narsani aytyapmiz qarang xuddiki shu kabatulloh atrofida qora toshga yaqinlashgan sari izdihom zichlik ortganga o'xshaydi bu bir xil nizom <laughs> ekanligidan dalil bu narsa agar bu gaplar qaysidir bir kofirlarni o'tmishdagi paylasuflari aytib ketgan gap bo'lganda bugungi kunda mana shu gaplarni nasa tahlil qilayotganligini ko'rardiz lekin bu islom g'arib islom bu islomligi uchun odamlar bu narsani ko'rmaslikka oladi ko'rsada kuladi bunaqa gaplardan ustidan kuladi chunki islomga nisbatan shayton ishlaydi qarshi unga ya'ni odamlarga bu haqiqatlarni tan olmaslikka oldirmaslikka harakat qiladi agar shu haqiqatlar bir xristianlarni dinida bo'lganda katta katta uyushmalar universitetlar yoki narsaga o'xshagan tashkilotlar mana shu narsalarni og'z ko'pir gapirayotganligini ko'rarmiz yoki yahudiylarni dinida bo'lganda bu narsalar lekin endi bu g'arib islom bu uni odamlar ana shunaqa haqiqatlarini ko'rmaslikka oladi toki Ta odamlar tan bermasin islomga shayton bu. bunga yo'l qo'ymaydi endi yana bir o'xshashlikni qarang rasululloh sollallohu alayhi vasallam baytul ma'murga kirgan farishtalarni son sanoqsizligini aytdilar yetmish ming farishta kiradi dedilar shunday kirgandan keyin o'sha baytul ma'murga kirib ketsa u dedilar qaytmaydi qaytib abadan deganlar abadan qaytib kelisholmaydi baytul ma'murni oldiga farishtalar bir kirgandan keyin subhanalloh bugungi kunda yana takror aytyapman men endi o'sha qora tuynuklarni baytul ma'mur demoqchi emasman lekin shu rasulullohni shu so'zlarida bugungi kunda astrofizikada gapirilayotgan gaplar yuz foiz ayni shu gapirilganligini tushuntiryapman qora tuynuk shunaqa narsaki o'ziga yutilingan jism hatto nur bo'lsa ham deyilgan nur yorug'lik qora tuynukdan qochib chiqolmaydi qaytmaydi u deyiladi bundan ochiq rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yuz foiz tahlillari bo'ladimi qarang bundan ochiq tushuntirish bo'ladimi xuddi shunga o'xshayaptimi şey qora tuynukka yutilingan jism qaytmaydi ehtimol yo'q bo'lib ketadi olloh biladi qayerga ketadi ehtimol koinotni boshqa joyga chiqib ketadi qaytib buni oldiga yetib kelolmaydi keyin koinotni bu teshigi bu aytdikku darvozasi qora tuynuklar rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytyaptilarki baytul ma'murga kirgan farishtalar hech qachon qaytib kelolmaydi u baytul ma'murga deganlar ya'ni yo yo'q bo'lib ketadi yoki bo'lmasam koinotni boshqa joylarga uloqtirib qaytib yetib kelolmaydi bu baytul oldiga izdihomdan va uzoqlikdan masofa kattaligidan ayni shu farishtalar nurdan yaratilingan bugungi kunda astrofizikada qora tuynuklarga yutilnayotgan narsa hatto yorug'lik ham undan chiqib ketolmasligi aytilinadi bu qanaqangi buyuk narsaga qasam ichyapti olloh ko'ryapsizmi baytul ma'murga qasam iyapti obod uyga bu kabalarimiz uni atrofidagi besh million odamlar tavof qilayotganligi yer kurachalari hech narsa emas uni oldida galaktika markazida shunaqangi katta qora tuynuklar borki uni ichiga trillion trillion quyoshlar yutilib ketiladi tasavvur qilyapsizmi shunaqangi katta qora tuynuklar borki yerlarni qo'ying u yirikligi shunaqa kattaki milliard milliard yulduzlarni ko'rdim demay yutib yuboradi u o'zini ichiga bunaqangi katta narsaga qasam ichish haqlikdir rostdan ham insoniyatga kelayotgan azobni ularga ta'kidlash uchun ishon shu narsaga deb olloh shunaqangi yirik yirik, yirik. mashtabdagi narsalarga katta katta buyuk narsalarga qasam ichyapti olloh endi har bir osmonda bittadan mana shunaqangi uy bor dedilar qarang dunyo osmonida baytul izza bor deyildi yettinchi osmonda baytul ma'mur degan uy bo'lgan bo'lsa dunyo osmonida baytul izza degani bor deyildi Abuham, bugün, bu ham ayni bugungi kunda o'sha nazariyalarda isbotlanayotgan narsa ya'ni har bir galaktikani markazida ana shunaqangi galaktikani aylantirib turgan katta qora tuynuk bo'ladi bizni galaktikamiz o'rtasida ham shunaqangi katta qora tuynuk bor boshqa galaktikalar o'rtasida ham buni ochiq aytilindi hadislarda qarang har bir osmonda ana shunaqangi bitta uy bor farishtalar tavob qiladigan yerdagi qoratoshga o'xshagan bitta uy bor deyiladi endi u zamonda hozirgi zamondagi fiziklar qo'ygan shu istilohni aytishlik qoldi xolosda qarang boshqa hamma narsa aytilnyapti a endi rasululloh sollallohu alayhi vassallam odamlar bu qur'onni o'zi yolg'onga chiqarib yotgan paytida Adamlar, genle, odamlar tushunmaydigan narsani aytsinmidilar qora tuynuk desinmidilar odamlar tushunadigan tilda bayt deb aytganlar kaba qora toshga o'xshagan o'xshagandek shuni qora deb aytganlar mana shunaqangi bitta uy bor deganlar ya'ni qora tuynuk desinlarmi kofirlar qo'ygan istiloh bilan yoki galaktika desizlarmi kofirlar qo'ygan istiloh bilan kim ishonardi u gapga keyin odamlarni aqliga sig'masdi bu narsa rasululloh sulloh alayhi vasallam shuning uchun ham hech ajablanmang nima uchun unda huni ismini aytmaganlar nimaga aytadilar ismini uni kofirlar qo'ydi olloh qo'ygan ism emas unga u uni kofirlar qo'ydi o'zlari kashf qilgandan keyin xullas mana shu bilan tushunyapmiz bizni ibodatlarimiz koinot ibodati oldida hech narsa emas bu allohga ibodat to'xtamaydi ana shu uchun farishtalar ajablangandi yer yuzida kichkinagina tarixdonidek bir sayyorachada odam degan maxluqni men yarataman dedi olloh u ibodat qiladi tavof qiladi dedi farishtalar ajablanib keng ko'lamda katta mashtabda galaktikalar tavof qilayotganda bu tarix donidek sayyorachani ichida inson degan mahluqni ibodatini nima qilasan ey robbim deb farishtalar ana shundan ajablangandakeng katta mashtabda shunaqangi aql bovar qilmas darajadagi katta galaktikalar aylanib farishtalar u yerda tavof qilib ibodat qilayotgan joyida kichkinagina sayyorachani ichida bu maxluqchani ibodatini nima qilasan ey robbim deb farishtalar shundan ajablangan olloh men sizlar bilmaydigan narsani bilaman ya'ni u keng katta mashtabda ibodat qilayotgan maxluqlar toan va qiladi ya'ni ular majbur ana yani shu qonunga bo'ysunishga lekin olloh bir maxluqni tarix donadek bo'lsa ham shu insonni yaratdi uni yer sayyorasiga qo'ydi bu insonga hurriyat berdi olloh xohish berdi xohishi bilan qiladigan shu tavofni qiladigan odamni istadi olloh xohishi bilan unga taslim bo'ladigan bir maxluqni istadi olloh xohlab xohlamay taslim bo'ladiganini emas koinot to'la unaqangi maxluqqa kurhan xohlab xohlamay taslim bo'ladigan maxluqqa Alloh esa xohlab o'z uz o'zidan majburlanmasdan taslim bo'laydigan insonni yaratishni istagandi endi bu baytul ma'mur deb tafsir qilingan bo'lsa bir tafsirlarda baytulloh kaba deb tafsir qilinganligi ham bor ikkinchi tafsir buni. bu ikki tafsir bir biriga hech teskari kelmaydi chunki o'sha baytul ma'mur osmondagi shu baytulloh kabadan katta bir andaza dedik shuning uchun ham bu ikki xil tafsir qilinsa hech bir biriga teskari joyi kelmaydi xususan agar baytul ma'mur deb tafsil qilsak baytul ma'murni de kaba deb tafsir qilsak tin surasiga yanada o'xshash bo'ladi shunda chunki tin surasida qarang Alloh taolo "Va vatini va zaytun deb anjirga zaytunga qasam va turusinoga qasam dedi va hazal baadil amin mana bu omonlik shaharga qasam dedi ya'ni Tur tog'iga ka qasam ichgandan keyin kabatullohga qasam ichdimi mana bu yerdagi baytul ma'murni hozir kabatulloh deb tafsil qilsak ham mana shu tin surasiga o'xshash bo'ladi to'rga qasam ichdi olloh va to'r tog'iga tushgan kitobga qasam ichdida undan keyin baytul ma'murga ya'ni kabatullohga qasam ichayotgan bo'ladi agar uni osmondagi kabatulloh desak ham qisi yo'q tin surasida to'r tog'iga va kabatullohga qasam ichgan bo'lsa to'r surasida to'r tog'iga va osmondagi kabatullohga qasam ichgan bo'ladi oxir oqibat nima bo'lganda ham tin surasi bilan to'rt surasi boshlanishligi bir xil natija bilan chiqadi yani ikkalasida ham olloh kabatullohlarga qasam ichgan xoh osmondagisi bo'lsin xoh yerdagisi bo'lsin va tur tog'iga va unga tushgan kitoblarga qasam ichgan keyingi oyat va saqfil marfu ko'tarilgan shiftga qasam ko'tarilgan shift nima endi ko'tarilgan shift alloh taolo osmonni boshqa bir oyatlarda shift degan xuddiki uyni tomi bo'lgandek osmon ham yerni tomi alloh taolo aytadi va sam osmonni biz hifs qilingan ya'ni asralgan shift qildik deydi demak mana shu oyat bo'yicha tafsir qilinganda ko'tarilgan shiftga qasam deganda osmon nazarda tutilyapti endi yana savol tug'iladi qaysi osmon koinot yerga aslida shift emas va u ko'tarilgan emas yerni ustidan aksincha <laughs> koinot bag'rida yer yaralgan demak shuning uchun ham Alloh taolo bu yerda osmonga qasam demayapti qani. shiftga qasam deyapti shift deganligi va uni ko'tarilgan deganligi va yuqoridagi oyatda bo'lsa uni saqlangan shift deganligi bu atmosferaga ishora bo'lsa kerak allohu alam chunki atmosfera yerdan ko'tarilgan yer yaralanganda uni ustida atmosfera osmon qobig'i ya'ni atmosfera qobig'i bo'lmagan keyin yer ustidan ko'tarildi atmosfera va rostdan ham u xuddiki uy qurilib uyni ustiga yopilingan tomdek bo'ldi tom qachon yopilinadi birinchi tom qurilib keyin uni tagidan uy quriladimi yoki birinchi uy qurilib keyin ustiga tom yopiladimi har qanday oqil odam aytadiki birinchi uy qurilib keyin ustiga tom yopiliadi endi sizga savol birinchi koinot paydo bo'lganmi birinchi yer paydo bo'lganmi shubhasiz birinchi koinot paydo bo'lgan demak shunga binoan mana shu oyatda ochiq ayta olasizki koinot nazarda tulingan yo'q ko'tarilgan shiftga qasam deganda chunki koinot yerni ustidan ko'tarilmagan yer balki uni ichida paydo bo'lgan bu yerda atmosfera nazarda tulingan atmosfera qobig'i shuning uchun ham uni ko'tarilgan deyilyapti yerni ustidan ko'tarilib paydo bo'ldi u va uni shift deyilyapti ya'ni birinchi yer paydo bo'lib keyin ustidan atmosfera qo'yilindi yanada bu ma'noni quvvatlaydigan narsa ana shu ko'tarilgan shiftni alloh taolo boshqa bir oyatda saqfan mahfuz dedi saqlangan shift dedi ya'ni tom uyni tomi uyni yomg'irdan issiqdan sovuqdan saqlaganidek quyoshdan saqlaganidek atmosfera ham yerni haqqoniy tomi chunki birinchidan agar atmosfera bo'lmaganda yer yuzida suv bo'lmasdi hammasi bug'lanib chiqib ketardi mana qarang shundoq bizni yonimizdagi yo'ldoshimiz oy shundoq yonimizda ko'p uzoqda emas bizda u unda atmosfera bo'lmaganligi uchun unda issiqlik sovuqlikni me'yori yo'q kunduzi shunaqangi isib ketadi sirobi yo'q yashab bo'lmaydi issiqlikni oldida kechasi shunaqangi sovib ketadi sirobi yo'q yer yuzida xuddi shu oyni oldida turgan yer yuzida nimaga unaqa emas chunki yerda yerdagi haroratni saqlab turadigan atmosfera bor issiqni juda issiq qilib quyoshdan kelayotgan energiyani yerga o'tkazib yubormaydi qancha nurlarni atmosfera qobiq ushlab qoladi va o'z navbatida kechqurun esa yerdagi issiqlikni koinotga chiqarib yubormaydi atmosfera kechqurun bir miqdorda shuni ushlab qoladi shuning uchun ham juda sovib ketmaydi tunda aks holda muzlab ketishi kerak edi hamma hammayoq va dengizlar bug'lanib ketishi kerak edi ko'ryapsizmi olloh shiftni saqlovchi qilib qo'ydik deganligini ma'nosini birinchidan yer yuzida temperaturani mo'tadillashtirib haroratni saqlab turadi ikkinchidan quyoshdan kelayotgan zararli nurlarni atmosfera qobig'i qanchasini saqlab qoladi shuning uchun ham olloh muni saqfan mahfuz dedi koinotni dahli yo'q u yerda yerga kelayotgan narsalarni saqlab qolishlikda atmosferani roli bor unda uchinchidan yerga kelayotgan mayda chuyda meteoritlar mana bularni parchalab beradigan atmosfera qobig'i aks holda oyni yuzasiga o'xshab oyni yuzasiga qarasangiz ilma teshik bo'lib ketgan dog'lardan meteoritlar yomg'iridan mana shunaqa bo'lib ketgan yerni yuzasi ham mana shunaqangi meteor yomg'iridan titilib ketishlik kerak edi har joyda bitta joyda osmondan tosh tushib kelaverishi kerak edi atmosfera qobig'i bunaqangi narsalarni saqlab turadi ya'ni kelayotgan meteoritlar toshlarni parchalab berib turadi soddagina qilib aytganda xuddiki atmosfera parnikka o'xshaydi parnik ya'ni uni ichida insonlar shunday issiq sovug'i joyida bo'lib tashqaridan kelayotgan zararlardan himoyalanib yashaydi ana shu narsani olloh shift deyapti ko'tarilgan shift yoki boshqa oyatda mana saqlangan shift ya'ni balo qazolardan asrab qo'ydi olloh shift bilan yerni ana shu shiftga qasam dedi buni boshqa ma'nolari ham ko'p o'sha oyatni tafsirida inshaalloh hali yana o'tamiz keyingi oyatda val masjur yondirilgan dengizga qasam dengiz qanday yonadi endi dengiz yonishligini bir tafsirda ulamolar qiyomatda degan buni chunki takvir surasida o'tdik su dengizlar yondiriladi bu tushunarlik bunga hech qanday e'tiroz yo'q qiyomatda haqiqatdan ham dengizlar olovdek yonadi yondiriladi qanday dengiz yonadi desa bu hech ajablanarlik narsa emas takvir surasini tafsirida aytdik aslida olovni o'chiruvchi uçuru bo'lgan suvni tarkibida olov bor vodorod va kislorod suvni tarkibida qarasangiz e bu ayni olovni manbasi quyosh ichidagi qarasangiz energiyasi asosan vodoroddan iborat vodorod bombasi bor bugungi kunda eng kuchli portlaydigan bombalardan ядорный bombalar ya'ni vodorod bombasi aslida vodorod yonuvchi narsa allohni qudrati bilan uni suvga aylantirib qo'ygan alloh shu moddani ya'ni hech ajablanarlik emas demak mana shu şu suvlar shundoq portlab yonishga aylanib ketishligi bu kislorod bilan vodorod suvda birlashib turganligi uni yondirmay turibdi aslida ikkalasini ham alohida alohida ajratib olib qarasangiz vodorod ham o'zi portlovchi modda kislorod ham yonuvchi narsa yonishga sabab bo'luvchi narsa lekin bu dunyoda ham hatto tushunishimiz mumkin yonuvchi dengizga qasam deganligini gavaya orollarida bugungi kunda o'sha orollar kashf qilingandan keyin bir hodisa kuzatilindi gavaya orollarida yerni boshqa joylarda ham bu kuzatiladi lekin o'sha gavayi orollarida ko'p kuzatilinadi <tüksik> xuddi shunday okean qariga tushsangiz o'n kilometr o'n bir kilometr chuqurliklarda bir hodisani ko'rasiz okean qari qaynagan suv bo'ladi yonib turadi gavayi orollarida ham xuddi shunday qarasangiz olov bilan suv jamlanayotganini ko'rasiz ya'ni yer tagidan otilib chiqqan lavalar vulqonlar suvni ustiga qaynab chiqib yotadi olov bilan suv jamlanib yotibdi qarasangiz dengiz yonib yotgan bo'ladi va yuqorida aytganimizdek okean qarida yerni o'n bir kilometr chuqurligida ya'ni yer tagidagi vulqonlarga yaqinlashadi shuning uchun ham vulqonlar otilishligi u yerda oson okean qarini qarasangiz yonib yotadi dengizni qari okean tagi qaynab yotadi suvlar o'sha yerda dengiz yonib yotadi lavalar bilan bu narsa demak oyatda katta bir kashfiyot bo'ladi gavaya orollari kashf qilinmasdan avval bir ming to'rt yuz yil avval dengiz yonishligiga alloh qasam ichib qo'ygan va o'n bir kilometr okean chuqurligiga suvosti g'avvos kemalar orqali tushib u narsalarni kashf qilinmasdan avval dengiz yonishligi qur'onda olloh buni aytib qo'ygan qasam ichib qo'ygan bu narsaga qiyomatda ham ana shunaqa yonadi degan va bugun <laughs> ham buni misoli bor mana okeanlar qarida yoki ba'zi orollarda dengizlar qarasangiz de. yonib yotadi al bahril masjur degani shu bir tafsirda masjurni de mamlu degan ma'nosi ham bor to'ldirilgan dengiz degan ma'nosi lekin u tafsirdan ko'ra alloh alam mana shu yondirilgan dengiz degan ma'no to'g'riroq chunki takbir surasida ham alloh taolo va biharu beharu deb yondirilishga dengizlarda ishora qilgandi mana shu qasamlardan maqsad nima endi shuncha buyuk buyuk narsalarga olloh qasam ichdi bu narsalardan maqsad insonni boshiga kelayotgan qiyomat haqligini isbotlash olloh shuning uchun ham yettinchi oyatda aytadiki inna albatta robbingizning azobi voqe dafi uni daf qiluvchi yo'q qachon endi degan savol tug'iladi birdaniga azob azob deysan qachon ho'p o'sha azobing degan ehtimol savolga keyin to'qqizinchi oyatda javob berib qo'yadiki y osmon chayqalib chayqalib qolgan paytida tog'lar suzib suzib yurgan paytida qiyomatda ana shu kunda endi bularni yolg'onga chiqarganlarni holiga voyil bo'lsin endi bu yerda yana bir narsa qoldi bu qasamlar bilan qasam ichilib ta'kidlanilmoqchi bo'lgan o'sha azob haqliligi o'rtasida bog'liqlik bo'lishi kerak biz buni har tafsirda aytamiz deyarli olloh bir narsaga qasam ichsa muqsanbih deyiladi uni mana hozir turga kitobga qasam ichyapti bu narsani muqsam alayhiga ya'ni qasam ichib olloh ta'kidlayotgan narsaga daxli bo'lishi kerak bog'dan tog'dan qasam ichib boshqa narsaga boshqa narsani bog'lab qasam ichilavermaydi albatta bir narsaga qasam ichilinsa shu qasam ichilib ta'kidlanilmoqchi bo'lgan ma'noga uni daxli bo'lishi kerak endi savol qiyomatga qiyomatda azob voqe bo'lishligiga yuqoridagi narsalarni nima daxli bor to'rni tavrotni yoki obod uyni yoki ko'tarilingan atmosferani yoki ya yondirilgan dengizni azob voqe bo'lishligiga nima daxli bor birinchidan tur va turda nozil bo'lingan kitobga qasam ichilinganda bunda ishora qilinyaptiki mana shu kitob tushishi kerak bo'lgan mana shu tavrot tur tog'iga tushishi kerak bo'lgan tavrotga bo'yin egmagan fir'avnni oqibati nima bo'ldi shu tavrot tushishi kerak edi to'g'rimi to'g'ri hali fir'avn zamonida tushmagan bo'lsa ham shu tavrot tushsa iymon keltirishi kerak edi fir'avn lekin shu muso alayhissalomni amriga yurmagan shu tavrotga tur tog'ida tushgan yoki tur tog'ida gapirgan ollohga amriga yurmaganlar oqibati nima bo'ldi dunyoda ham azob keldimi ularga ana shu şey eslatilnyapti chunki muso alayhissalomni ummati rasululloh salllohu alayhi vassallamni ummatiga juda o'xshaydi ko'p sohalarda to'rtog'iga va u toqqa tushgan kitobga qasam ichilinganda go'yoki aytilnyaptiki ana shu kitobga ergashmaganlarni oqibati nima bo'lganini ko'rdinglarmi xuddi shuningdek xiro tog'iga tushgan kitobga ham ya'ni qur'onga ham iymon keltirmaganlarni oqibati ana shunaqa bo'ladi dunyoda ham azob kutyapti ularni bu bir bog'liqlik mana endi baytul ma'murga qasam baytul ma'murda yuqorida aytganimizdek farishtalar uch yuz oltmishta ilohni atrofida aylanmaydi farishtalar bitta bit uyni atrofida aylanadi uch yuz oltmishta butni tavob qilmaydi xuddi shunga o'xshab bu narsada ham makka mushuklariga tanbeh bo'lyaptiki koinot nizomiga qaranglar uch yuz oltmishta iloh boshqarayotgani yo'q u koinotni bitta rob boshqaryapti uni shuig uchun ham bir xil nizom shu uchun endi kabatulloh atrofiga uch yuz oltmishta butni terib qo'yishlikni nima keragi bor u butlar boshqarmaydiku koinotni agar uch yuz oltmishta ilohgiy kun qolsa bunaqangi bir xil nizom bo'lmasdi olamda ostin ustun bo'lib ketardi olam mana dunyoda hamma yoqda podshohligi uchun qarasangiz biror davlat biror davlatni rioyasini qilmaydi koinotda ham mana shunaqa bo'lib ketardi endi ko'tarilgan shift va tagimizda yonayotgan dengiz yerni masalan yadro qobig'iga qarasangiz haqqoniy yoniayotgan dengiz yuqorida aytganimiz dengizlardan otilib chiqayotgan lavalar tog'lardan otilib chiqayotgan lavalar yer qa'ridagi katta dengiz yerni yadrosi erib yotgan dengizu haqiqiy yerni ustidagi dengizlar hech narsa emas uni oldida mana shu narsalar go'yoki tanbeh bo'lyaptiki ey inson qaragin biz to'la azobni ichida yashayapmiz ollohni rahmati bizni shunday azobdan qutqarib o'tiribdi faqat tagimiz to'la azob yerni yadrosi ochilib ketsa bormi hozir mana uni ustida mantiya qopig'i uni ustida yer po'stog'i bu yadroni haroratini to'sib o'tiribdi gohida vulqonlardan tog'lardan otilib chiqib bizga u ko'rinib turadi mana yer tagida nima bor tagimiz to'la azob ekan qarang ustimiz to'la azob koinot undan bizni saqf ya'ni atmosfera qobig'i himoya qilib o'tiribdi ollohni izni bilan agarda shu atmosfera qobig'ini olloh yaratmaganda ustimizdan tinmay azob tushardi yer qobig'ini yaratmaganda ostimizdan tinmay azob chiqardi demak biz har tomondan azob bilan qurshalinganmiz ollohni rahmati shuncha azobni ichida bizni omon eson yashatib qo'yibdi qarang ustimiz azob tagimiz azob endi insonga shuning uchun ham mana shu ustidagi tagidagi azoblar bilan va tarixda muso alayhissalomni ummatia o'tgan kofirlarga kelgan azoblar bilan tanbeh berilyaptiki ey ummati muhammad xususan kofirlari hamma <hâme> yoqlaring azob tarixga qaranglar hamma yoq azob agar sizlar bu kitobga ham ki iymon keltirmasanglar bu kitobdagi ahkomlarga ki yurmasanglar inna azabi vaqi robbilaringni azobi ham sizlarga ham tushadi bog'liqlikni ko'ryapsizmi qanaqa qanaqauni hech kimsa daf qilib qololmaydi da allohdan boshqa demak azob kelishligini ta'kidlangan qasamlarni azobga bog'liqligini ko'rdingizmi mana bu qur'onni ajoyib bir uslubi hi, hech bog'dan tog'dan ilingan narsaga qasam ichib ketavermaydi alloh taolo albatta bir narsaga qasam ichsa shu qasam ichib ta'kidlayotgan mavzusiga shuni daxli bo'ladi mana buni tasdiq o'laroq keyingi oyatda ayet yana aytilinyapti olloh shu şu uchun shunday olamdan rahmatini tortib qo'ygan paytida qiyomatda ya'ni hamma yoq azobga aylanib ketadi osmon chayqalib şey şey chayqalib ketadi tog'lar suzib suzib yuradi bu <laughs> nima degani <laughs> osmon nizomi buzilishligidan darak tog'lar suzib yurishligi yer nizomi buzilishligidan darak yer tagidan odamzotga azob otilib chiqadi osmondan odamzotga azob yog'ilib keladi ko'ryapsizmi yani ana shunga ishora qilinyapti demak osmon chayqalib chayqalib turadi u kunda deganligi bugungi kunda qarasangiz koinotda hech bir jizm chayqalib yotgani yo'q bir xil nizom bilan aylanyapti tog'lar suzib suzib yurganligi yo'q bir xil joyda turibdi demak koinotda osmon chayqalib yotgani tog' suzib yurgani nizomga putur yetganligidan dalil nimaga koinot nizomiga putur yetadi olloh ya'ni undan boshqaruvni olib qo'yadi chunki yerda olloh nizomi qolmagan bo'ladi qiyomatdan avval hamma kofir bo'lgan bu bo'ladi yerda olloh nizomi qolmagandan keyin ollohga endi koinotda nizom kerak emas shuning uchun koinotdan ham shundoq nizomni olib qo'yadi qarabsizki qiyomat boshlanadi demak yerda nizom turishligi koinotda nizom turishligiga xavfsizlik vali bu buni avval darsda ham aytdik xavfsizlik vositasi asbobi bu ya'ni koinot nizomi turishligiga yerda ollohni nizomi turishligi o'shanga sababb qo'yilgan yerda ollohn nizomi qolmagan zahoti ya'ni bironta musulmon qolmagan zahoti tamom koinot nizomi ham ishdan chiqadi mavur <mauldin> nima degani aslida buni tushunishlik uchun bir misol keltiramiz mana osma ko'priklar bo'ladi qarasangiz ya'ni ko'prikni bundoq baland baland minoralarga osib qo'yilgan bo'ladi agar shu osilingan tirostlari mahkam turgan paytda ko'prik qimirlamaydi ana shu tiroslarni tra uza boshlasangiz qarasangiz ko'prik chayqala boshlaydi bir o'ngga bir chapga chayqala boshlaydi uni ustida turgan narsalar ham unga qo'shilib chayqala boshlaydi ana shu mavur degani chayqalish ko'ryapsizmi <laughs> mana bu dalilki olloh koinotni ana shunaqangi mustahkam ushlab turibdi o'z qo'li bilan ana shuni olloh qo'yib yuborsa bunaqangi og'ir og'ir jismlar koinotda bir xil suzavermaydi chayqala boshlaydi hammasi xuddiki dengiz to'lqini chayqalgandek natijada butun koinotdagi jismlar ham ishdan chiqadi tog'lar ham mana tog'lar chayqalishligi koinot chayqalganligidan kelib chiqyapti tog'lar ham suzib suzib yuradi koinot chayqalishligidan ya'ni tortish kuchi yo'qoladi tortish kuchi olamdan yo'qoladi Alloh taolo mana bu narsani yer osmonda ta'sirini hozir bizga tushuntiryapti bu dahshatlik xabarlar aslida biz oddiygina o'qib ok ketaveramiz rivoyatda keladi bir kuni umar radhiyallohu anhu madina ko'chalarida izg'ib yurganlar o'zlarining odatlari mazlum bechoralarning holidan xabar olishlik uchun izg'ib yurganlar bir uyga quloq quloqsoasalar bir musulmon namoz o'qiyapti ekan namozida mana shu oyatlarni o'qiyapti ekan inna azaba robbika malahu min dafi albatta robbingizni azobi voqiy bo'ladi uni daf qilib qoluvchi yo'q osmonlar chayqalib ketadi u azobdan tog'lar suzib yuradi u azobdan degan joyni o'qiganda umar roziyallohu anhu eshitib turib haqqon deganlar haq degan ekanlarda shundoq eshaklaridan tushib devorga suyanib qolganlar ta'sirlanganliklarini qarang devorga suyanib qolib zo'rg'a suyanib suyanib uylariga yetib olgan ekanlar ana shundan keyin bir oy kasal bo'lib yotdi umar deyishgan odamlar ko'rgani kelardi umarni nima umarni kasal qildi hech kim bilmasdi degan qayeri og'riyapti umarni hech kim bilmasdi o'rnidan turolmay qoldi degan bir oy kasal bo'lib yotdi subhanalloh ko'ryapsizmi ollohdan qo'rqiydigan odamlargina mana bunaqangi qo'rqitadigan oyatlardan ta'sirlanadi a hozir esa bu oyatlarni o'qir ekansiz oddiygina qilib kofirni qo'rqitilgan oyatni nimaga menga aytasan deb turib pinagini ham buzmay o'tib ketadi odamlar umar roziyallohu anhu ham shunday desa bo'lardi ha u kunda biz bo'lmaymiz kofirlarni ustiga keladi bu azoblar deb xotirjamgina o'tib ketaversa bo'lardi qarang bir oy o'rnidan turaolmay qolgan bitta mana shu oyatni eshitgan paytida kimlardir mana shu oyatni yani. eshitib iymonga kirib ketgan mana jubayr ibn mutim roziyallohu anhu badr jangida asir tushib qolgan qarindoshlarimni qutqargani keldim madinaga deydilar kofir edim unda deganlar madinaga kelsam shom namozini rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'qiyotgan ekanlar tur surasini o'qiyapti ekanlar shom namozida deydi mana shu oyatlarni eshitdim tog'lar jilgan osmonlar chayqalgan yani, robbingizni azobi voqe bo'ladi uni daf qiluvchi yo'q deyotgan oyatlarni eshitganimda yuragim qinimdan chiqib ketaydi dedi degan yani. kofir bo'lmasam qarang o'rnimdan turmasimdan shu azob tushadi deb iymon keltirib yubordim turgan yani. joyimda degan ko'ryapsizmi odamda tafakkur kerak agar tafakkur bo'lsa rostdan mana bunaqa oyatlar odamni yuragini yorib yuboradi koinotni kuzatish kerak qanaqangi dahshatlar ichida işte yashayotganligimizni yerni o'rganish kerak qanaqangi dahshatlar ustida yashayotganligimizni to'la azob ichida to'la azob tagida to'la azob ustida yashayapmiz allohda agar rahmat qo'li shundoq tortilinsa hammayoq azob tagida qolib ketamiz shundoq shu şu oyatni eshitib iymonga işte kirib ketganlar jubay endi bizni iymonimizni tasavvur qilavering olloh isloh qilsin nimaga biz uyg'umiz keladi bu oyatlarni eshitsak ko'ryapsizmi qanaqa darajada farqimiz bor oddigina qilib ha u kofirga kelgan bu oyat deb o'tib ketaveradigan odam endi azob oyatlaridan qo'rqmay qanaqangi farq bor bu odamlar bilan sahobalar iymonni o'rtasida mana keyingi oyatda olloh taolo aytadi demak mana shu yerda birinchi qismi tugadi mana o'ninchi oyatda olloh qasamlar bilan azob haqligini ta'kidladi xullas keyin kofirlarni bu kundagi ahvoliga o'tilinadi ya'ni tin surasida aytilingandek asfala asfalasiga ketadiganlar ahvolini bayoniga o'tilinyapti endi asfala sofilin ya'ni jahannam mana shu gaplarni yolg'onga chiqaruvchilarni holiga vayl bo'lsin shu kunda voyl ular bugun har xil botil narsalarga sho'nig'ib o'ynab yuribdilar ular alloh taolo qur'onda har qanday botil aqidada yurgan odamlarni hovutda ular deb keltiradi hovut hovut degani o'zimiz tilda ham bor bu narsa havuz deysiz-ku. Su. suv hovuzi deydi mana hu suv hovuziga tushgan odamni qarasangiz oyog'i xususan hovuz chuqurroq bo'lsa oyog'i bir joyda bosmaydi oyog'i doim pitirchilab turish kerak Malahu min qaror. qarori yo'q uni ya'ni o'rnashib oyog'i bir joyga bosilmaydi suvda turgan odam botil yo'lda yurgan odam botil aqidada yurgan odamni ham ana shunday tutrug'i yo'q bo'ladi buni biz zariyat surasini tafsirida ham aytdik juda tutruqsiz so'zdasizlar sizlar har qanday aqidasiz odam e'tiqodsiz odamni qarasangiz ana shunaqangi tutruqsiz g'oyalar tutruqsiz tahlillar tutruqsiz qarorlar ichida yurgan bo'ladi xuddiki suv havzasidagi odam oyog'ini bir joyga bosolmay hali unga pitirchilagan hali chapga pitirchilagan hali oldinga hali orqaga ana shunga o'xshab turadi ollohni ta'birini qarang botil hayotda yashayotgan odam mana shunaqa deydi hattoki bu narsaga kofir fiziklar kofir astronomlar kofir kimyogarlar ham kiradi ular borliq haqida shunaqangi fikr qiladiki xuddiki bassinni ichiga kirib olib oyog'ini pitirchiayotgan bir joyga qarorini bosolmayotgan odamga o'xshaydi bir kun bir nazariyai ko'tarib chiqadi keyin bu noto'g'ri ekan deydi ertaga boshqa bir ham ko'tarib chiqadi keyin bu noto'g'ri ekan deydi har xil joyga qadamini bosib ko'radi bosayotgan joyi yo'q oyoq bosayotgan joyi yo'q botil hayotda yashayotgan odamni ahvoli ham shunaqa alhamdulillah olloh kishiga iymon bersa unaqangi oyoq bosishga joy topolmaydigan bo'lib pitirchilamaydi qayeqga oyoqni bosishlikni olloh o'zi ko'rsatib qo'ygan qanaqa nazariya bilan yashash kerak qanaqa fikr qilish kerak olam haqida borliq haqida insoniyat hattoki bugungi kunda o'zini boshqaruvchi qonunlarni tuzib chiqishligini qarang hali mana kapitalizm partiyasini tuzib chiqinadi siyosatini hali sotsializm siyosatini tuzalib chiqib tuzatib chiqishadi federallikni tuzib chiqishadi demokratiyani tuzib chiqishadi kommunistlikni tuzib chiqishadi har xil tuzumlarni tuzib chiqaveradi oyog'ini bir joyga bosolmaydi axir ollohni diniga kirgin oyog'ingni qayerga bosishni ko'rsatadi olloh nima qilasan suvni ichida pitirchilaverib borliqni ichida pitirchilagan odam ana shunga o'xshashadi alloh ular deyapti mana qarang o'sha qiyomatni qayta tirilishni bu dinni yolg'on deydigan odamlar havuzni ichida pitirchilab o'ynayotgan odamga o'xshaydi ular qarori yo'q ya'ni kofir millat ana ular ana shu sho'ng'ishda o'ynayotgan odam ular hamma nazariyalarda hamma fikrlarda endi bugun o'ynasinlar mana olloh boshqa oyatda aytgandek anom surasida deydi qo'y ularni o'ynasinlar ana shu sho'ng'ib bassiynlariga hovuzlariga sho'ng'ib o'ynasinlar ya'ni har xil fikrlarni bildirib tipirchilavrsilar ularni hali kutayotgan kun bor mana oyat davomida aytadijhannm hali ular u kunda jahannamga turtib turtib urishib urishib olib ketilinadilar arab tilini xususiyatlaridan biri so'zni ohangidan ma'nosini tushunsangiz bo'ladi masalan qarang urib turtib do'q po'psa qilib bir odamni olib ketishlikni mana xavfsizlik xizmatidan kelgan odamlar bir musulmonni ushlasa mana shunaqa olib ketadiyu urib turtib qo'lini qayirib boshini egib baqirib mana shunaqa qilib eshikni sindirib olib ketadi ana shu narsani arab tilida daun deyiladi daun aytyapmanki arab tilini xususiyatini qarang uni ohangidan kalimani ma'nosini hidi kelib da tushunyapsizmi qo'pollik ma'nosi bor olloh taolo buni mana maun surasida ham aytgan buni tafsirda aytgandik ba'zi ana shunaqangi qiyomatni yolg'on degan odamlar yetimga ana shunaqangi dag'dag'asini qiladi ana shunda ham olloh taolo yetimga dag'dag'a qiladigan odamga da'un kalimasini ishlatgan dag' qiladi yetimga borib baqiradi ana shu kirdagina kirib degan endi kofir jahannamga olib ketilishligida kelin kelin qilib olib ketilnmaydi ana shunaqa hurmat izzat bilan olib ketilinmaydi uni jahannamga bormasdan jahannam kuni uni boshiga tushadi urib turtib sudrab baqirib urishib olib ketilnadideyilapti bormasdan turib yuraklari tilka pora qilinadi uni baqirib baqirib turtib turtib jahannamga olib ketiladi larmaa bormasdan turib unga ma'naviy azob boshlanadi mana shu jahannam bo'ladi sizlar uni yolg'on deyotgan jahannam deb ularni urishib urishib olib ketilinadi jahannamga qarab yani endi qarang bir narsa bor shu yerda olloh aytmadiki ularga farishtalar aytadi gâdû... shunaqa deb demadi shundoq xuddiki <hut> biz o'sha joyga o'tib qoldik hozir qarang ular tır tup tır tup u kunda jahannamga turtib turtib olib ketilinadida mana ana shu jahannam sizlar yolg'on deyyotgan jahannam xuddiki o'sha yerga borib qoldik biz qarang ko'ryapmiz hozir shu jarayonni ularga aytilinadi shunday deb yoki farishtalar aytadi shunday deb demayapti nima uchun chunki ollohni huzurida hozir va kelajak degan narsa yo'q zamon makon bizni huzurimizda u hozir nima bo'layotgan bo'lsa o'tmishda nima bo'lgan bo'lsa kelajakda nima bo'lishi kerak bo'lsa hozir bo'lib yotdi o'zi olloh huzida hammasi buni tushunishlik uchun bir misol keltiraman avvalgi zamonda kinofilmlar plyonkalarda bo'lardi uzun uzun plyonkalar plyonkalarni bunday olib qarasangiz ichida rasmlar bo'ladi kadrlar rasm qilib har bir soniya rasm qilib tasmalangan video tasma deyilardi haligi bitta g'ildiragi bu yoqda sharillab aylanib turadi narigi g'ildiragi bu yoqda sharillab aylanib turadi ikkita katta katta g'ildiragi bor kamerani ustiga o'rnatib qo'ygan uni ana shuni qarasangiz vaqt ana shu degani uni o'tmishi ham bor mana bu pallada turibdi uni kelajagi ham bor bu pallada turibdi hozir nima hozir ana shu o'tayotgan lavha o'tayotgan kadrlar hozir u o'sha g'ildirak aylantirilganda kelajakdan olib o'tmishga o'tib ketaveradi kelajak kamayib o'tmishga aylanaveradi va o'tayotgan kadrlar bo'lsa hozir u lekin kelajak ham turibdi to'g'rimi hozir ham turibdi o'tmish ham turibdi vaaia olloh taologa batariq olam ana shunaqa olam o'tmishi ham kelajagi ham hozir ham turibdi ollohda shunday olloh shuning uchun qur'onda kelajakni gapirsa ham xuddiki hozir bo'layotgandek qilib gapiradi o'tmishni gapirsa ham xuddiki hozir bo'layotgandek qilib gapiradi mana qarang mana shu jahannam sizlar uni yolg'on degan deyilyapti u hali gapirilgan yo'qku ularga bu gaplar keyin oyat davomini qarangsehrmikan bu gaplar yoki sizlar ko'rmayapsizlarmi bu jahannamni islavha yoninglar endi jahannamda fasbir sabr qilasizlarmi sabr qilmaysizlarmi sizlarga barobar endi ta'malun albatta sizlar qilgan amallaringizga jazolanasizlar deb xuddiki hozir bo'layotgan jarayondek qilib shular ularga shunday deyiladi deyilmayapti chunki olloh huzurida deyiladi emas hozir bo'lib yotdi o'zi u ana shuni tushunsangiz rasul sallallohu alayhi vasalamni so'zlarini tushunasiz jannatga kirdim uni ko'rdim jahannamga qaradim paloncha odam yonib yotganligini ko'rdim deganlar bir ayol mushuk sababdan yonib yotganligini ko'rdim boshqalarni ko'rdim deganlar olloh huzurida olam xuddiki bir video tasmasidek kelajagi ham o'tmishi ham hoziri ham turibdi shundoq shuning uchun ham xuddiki hozir bo'layotgan jarayonga aylantirib yuboradi uni bizni o'sha yerga olib borib ko'rsatadi ya'ni go'yokiyaniisehrmikan bu yo sizlar ko'rmayapsizlarmi nima degani ular sehr deb yolg'onga chiqarardi buni qur'onni mana qur'ondagi shu gaplarni yoki odamlarni uydirmasidir edi ularga ana shu endi ma'naviy azob qilib qani sehrmikan yoki haqiqatmikan mana jahannamni totinglar deyilnadi yo sizlar ko'rmayapsizlarmi haliyam ya'ni dunyoda aytadidelar kim ko'rib kelibdi deb yo haliyam ko'rmadinglarmi mana yoninglar endi mana kim ko'rib kelibdi degan jahannamni ko'rmayapsizlarmi man. mana ko'ringlar endi deyinadi islovha degani yoninglar toblaninglar jahannam azobida sabr qilasizlarmi endi sabr qilmaysizlarmi u barobar sizlarga bu qarang ularni bir ma'naviy hordiq chiqarib olishligiga ham qo'yilmaydi hattoki chunki odam agar bir dunyoda mana boshiga muammo kelsa ha sabr qilsangiz o'tib ketadi desangiz bechora odamni qancha ko'ngli yorishadi to'g'rimi ha sabr qilaylik o'tib ketadi inshaalloh bir yil ikki yil deydi odam qancha bag'ridi ochiladi xususan olloh ofiyat bersin qamoqqa tushib qolsangiz ha o'tib ketadi deysiz yengillaysiz ularga ana shu yengillashligiga ham ruxsat berilmaydi ular 'shu o'zlaricha ha sabr qilsak o'tib ketadi deb o'ylamaslik uchun avvaldan ularda ma'naviy xu'rligini keltirib aytib qo'yiladiki sabr qilaman deb yana o'zlaringcha o'zlaringni yupatmanglar sabr qilasanmi sabr qilmaysanmi babr baribir chiqmaysan qilgan amallaringga jazolanasizlar kimdir buni shafqatsiz jazo deb o'ylamasin qilmishiga yarasha jazolanyapti mana boshqa bir oyatda olloh aytgan jahannamiylar o'zlari ham mana shuni e'tirof etadi ya'ni sabr qiladimi sabr qilmaydimi befoydaligini tushunib yetadi olloh aytadi ular haqida bizga barobar ekan sabr qilamizmi sabr qilmaymizmi baribir bizga xalos bo'lish yo'q ekan deb turib oxiri o'zlari ham tushunib yetadi bu ma'naviy azob bu sabrni oxiri yo'qligi xususan mana qarang bugungi kunda bir, adam, bir adam, adam, de, odam bir odamni ushlab olib azob beraversa haligi azob chekayotgan odam o'lsam o'lay deydida azob berayotgan odamga tashlanadi sabri yetmay ketadi tashlansa o'ylaydiki uni masalan tashlansam otib tashlaydi meni deb o'ylaydi yoki bo'lmasam qilich bilan chopib tashlaydi meni o'ldiradi deb o'ylaydi jahannamiylarga bu narsa ham umidlari uzilnadi o'ylamanglar sizlar tashlansanglar farishtalarga dotvoy qilsanglar o'ldirib yuboradi bizni rahmi kelib yoki g'azabi kelib o'ldirib yuboradi bizni deb o'ylamanglar o'lishi yo'q rahmi kelib o'ldirib yuborish ham yo'q g'azabi kelib o'ldirib yuborish ham yo'q sabr qilib indamay o'tirsang rahmi kelib qutqarib qo'yadi seni degan emas yoki besabrlik qilib jazabaga tushsang g'azabidan seni o'ldirib yuboradi degan emas sabr qilib o'tirsang rahmi kelmaydi besabrlik qilsang g'azabi qo'zg'amaydi baribir azoblanaverasan bir xil bir xil sizlarga u azob to'xtamaydi endi yana bir azobni yengillatish uslubi bor odamda agar masalan qamoqqa tushib qolsa bir odam bunday qaraydida bitta o'zi emas qamoqda hamma o'tiribdi yoki boshqa bir balo kelib qolsa qaraydi bitta men emas ekanman hamma shunaqangi azobda ishtirok etyapmiz deb azobda ishtirok etish odamni ozroq yengillatadi bitta menemas ekankuman deydi bu uslubda azobni yengillatish ham jahannamiylarga ruxsat berilmaydi ularga avvaldan aytib qo'yilnadi olloh oyatda aytgan zuhru surasini o'ttiz to'qqizinchi oyatida sizlar zolim bo'lganliglaringdan keyin sizlar bu'gun azobda mushtarakliklaring ham sizlarga manfaat bermaydi o'ylamanglar bir joyda tudalashib olib bir birimizga yupatsak bir birimizni yengillaymiz deb yo'q yengillash yo'q deydi mushtaraklik ham sizlarga azobni bugun yengillatmaydi <laughs> sabr ham <laughs> demak odamdan <laughs> azobni <azopta> yengillatmaydi <laughs> endi tushunyapsizmi dunyoda azob chekishlikni shu uchun biz azob hisoblamasligimiz kerak agar alloh yo'lida azob cheksak chunki birinchidan azob cheksak uni ortida bizni ne'mat kutayotganligini kütümet oxiratda savob kutayotganligini bilib turamiz sabr tagi oltin deydi va dunyoda ham hattoki shu sabrni ortidan qancha maqtovlar olqishlar kelishligini bilamiz mana yusuf alayhissalom qancha sabr qildilar ortidan qancha maqtov keldi u kishiga fazilatlar darajotlar keldi deymiz demak dunyo azobi ibodat yo'lida xususan azob emas sabr qilsak <laughs> chunki nimalar borligini bilamiz haqiqiy azob oxirat azobi shuning uchun alloh taolo dunyo azobini yani. azan degan ozroq ozor layadurruku azan kofirlar sizlarga azob berolmaydi zarar berolmaydi ozroq ozor beradi degan u ozor azan deyiladi ya'ni azob emas u uni sabr qilish imkoni bor sabr qilsak savobi bor va dunyoda hamuni maqtovlar olqishlari bor ammo azob u oxirat azobi sabr qilasanmi sabr qilmaysanmi befoyda deyilyapti mana mana <suar> shu joyda demak surani ikkinchi qismi tugaydi o'n oltinchi oyatda <suar> <suar> undan keyin uchinchi qismi boshlanadi innal muttaqina degan taqvodorlar jannatu naimdadirlar degan yani, ko'rib turibsizki mana birinchi qismida qasam ikkinchi qismida asfala sofilinga ketayotganlar ahvoli bayon qilindi uchinchi qismida esa keyin mana taqvodorlar holati bayon qilinyapti bu narsa aytdik tin surasini ayni tafsilotlarini o'zi birinchi qismida zaytun va va turi sinin amin deb olloh qasamlar bilan boshlagandi keyin esa insonni in eng go'zal taqvimda yaratib xilqatda yaratib uni asfala sofilinga jo'natganligini ikkinchi qismdi zikr qilgandi uchinchi qismida esa amanu va lazina aminvaminla deb istisno qilgandi keyingi darsda inshaalloh o'n <laughs> yettinchi oyatdan mana shu istisno qilingan taqvodorlarni oxiratda kutayotgan mukofotlar haqida davom ettiramiz ettiramiza illah ilaha illa atubu ilayk